O'tgan asrning 20-yillarida O'zbekistondan Germaniya, Turkiya singari mamlakatlar qatori Rossiyaning turli shaharlaridagi oliy va o'rta maxsus o'quv yurtlariga ham bir qancha yigit va qizlarimiz o'qishga yuborilgan. Va achinarlisi, ularning deyarli barchasi qatag'on qurbonlariga aylanishdi. Turli yo'llar bilan vatangado qilinishdi. Shulardan biri Moskvadagi O'zbek ishchi yoshlar fakultetida o'qigan Matluba Muhammedovadir. Sovet hokimiyatini olib borgan mustamlaka siyosati natijasida bir qator davlat va jamoat, fan arboblari, umuman sanoat, qurilish yoki bo'lmasa boshqa sohalarda, transport sohasida faoliyat olib borgan bir qancha yurtdoshlarimiz qatag'on qurboni bo'lishgan. Mana shular qatorida ana shu erkaklar bilan bir qatorda qatag'on qurboni bo'lgan ayollarni ham sanab o'tishimiz mumkin. Ana shu qatag'on qurboni bo'lgan erkaklarning onasi, opa-singillari yoki bo'lmasa turmush o'rtoqlari, jigarbandi bo'lgan farzand, ya'ni qizlari ham qatag'on qurboni bo'lganlar. Qatag'on siyosati albatta o'zining Bütün Türkistan tarixida tutgan dahshatli bir fojiaviy o'rni bilan Türkistan'dagi men O'zbekiston keyinchalik 1925 yildan boshlab O'zbekiston SSR deb atalgan mana shu bir tuproqdagi bütün erkak va ayolni hatto yosh bolalargacha o'zini bir domiga tortgan. Xususan u mana shu millatparvar hisoblangan o'zbek ziyolilarining yaqin qarindoshlari bo'lgan va shu bilan birga xorijda tahsil olgan Matluba Muhammedova, Mahbuba Muhammedova kabi opa-singillarning o'zini domiga tortmasdan qolmadi. Uning otasi Nur Muhammad Dada Muhammedov o'z davrining ma'rifatparvar va xur fikrli kishilardan bo'lgani uchun o'g'li Fathulla, qizlari Mahbuba va Matlubalar ham zamonaviy bilimlarni egallashiga yordam berdi. Qizlarini dastlab oila davrasida, so'ng yangi maktablarga berib o'qita boshladi. Aslida toshkentlik muallim Nur Muhammad Dada Muhammedov taqdir taqozosi bilan Marg'ilonga ko'chib boradi va u yerda bir Marhamat ismli ma'rifatli ayol bilan turmush quradi. Marg'ilonda jadid maktabini ochib, o'sha yoshlarga, farzandlarga ilm o'rgata boshlaydi. Ularning oilasida birin-ketin 1908 yilda Mahbuba, 1911 yilda Matluba, keyin Fathulla, keyin Maqsudalar dunyoga kelgan. Nur Muhammad Dada Muhammedov Marg'ilondagi bir taniqli jadid muallimi sifatida ham o'zini farzandlariga alohida ta'limiga e'tibor beradi. 1925 yilda imkoniyatiga ko'ra Moskvadagi O'zbek ma'rif instituti tashkil etilgan edi va Mahbuba o'qishni Moskvada O'zbek ma'rif institutida davom ettiradi. O'qish jarayonida o'zbek talabalarining orasidagi faol qizlardan biri bo'lgan va bitirib kelgandan so'ng 1931 yilda Toshkentda Germaniyada kimyo yo'nalishida tahsil olib kelgan toshkentlik Sattor Jabbor bilan turmush quradi va bu turmushdan O'zxon, Urxon, Dilbarxon ismli farzandlar dunyoga kelgan. Sattor Jabborning taklifi bilan Mahbuba ham texnika institutiga o'qishga kiradi va dastlabki tadqiqot ishlarini boshlab yuboradi. Matluba Qo'qondagi bolalar uyida, keyin Toshkentdagi xotin-qizlar bilim yurtida tahsil ko'radi. 1927 yilda Moskvada ochilgan O'zbek ishchi yoshlar fakultetiga o'qishga ketadi. Mahbuba o'sha oliy bilim yurtiga borganligi, Moskvaga uning ketidan esa Matlubani borganligi qayd etiladi. Mahbuba hamda Matluba Muhammedovalar dastlabki bilimni, demak, oilasida savodini chiqargan, jadid maktablarning eng oldi o'quvchilari sifatida e'tirofga sazovor bo'lishgan. Ilmga bo'lgan qiziqish tufayli ular dastlab Mahbuba Moskvaga ma'rif sohasida bilim olishga va uning ketidan ham Matluba Moskvaga borib, o'sha O'zbek ishchi yoshlar fakultetiga o'qishga kirgan. U dastlab o'sha Qo'qondan 27 yilda Toshkentga ko'chiradi o'qishini va shundan so'ng opasini izidan Moskvaga yo'l olgan.
Matlubada da Muhammedova Moskvada o'sha Cho'lpon she'rlarini, Shokir Sulaymon she'rlarini juda chiroyli o'qish bilan talabalar o'rtasida tanilgan edi. O'zi ham millatparvarlik she'rlarini yozib turgan, hatto uni xalqimga degan she'ri Sattor Jabborning Qurtulish yo'linda asarida yozishcha, demak, Germaniyada bir necha marta chop qilingan. Matluba u yerda yaxshi o'qish bilangina cheklanib qolmay, bilim yurtining ijtimoiy madaniy tadbirlarida ham faol qatnashadi. O'sha davrda Moskvada yashab va ishlab turgan mashhur o'zbek ziyolilari Cho'lpon, Shokirjon Rahimiy, Abdulhay Tojiyev va Hasham Tojiyevlar bilan muloqotdan bahramand bo'ladi. Endi uni yozgan she'rlarida ham Cho'lponning fitratni ta'siri bor-da. U she'rlarda o'sha millatga bo'lgan, millatparvarlik, vatanparvarlik g'oyalari singdirilgan va bunda siyosiy g'oyalar singdirilganligini hisobga olib, buni ham o'sha O'zbek ishchi yoshlar fakulteti komsomol majlisida bu komitetga yetib borgan xabar va siyosiy tus ola boshlagan bu majlisda ko'rib chiqilgan. Ya'ni buni she'rlarida vatanparvarlik g'oyalari singdirilgan ekan. Ya'ni sovet hokimiyatidan olib borayotgan tuzumiga qarshi g'oyalar borligi haqidagi majlisda ko'rilgandan keyin birinchi navbatda Matluba Muhammedova komsomollar safidan chiqarilgan, o'qishdan haydalgan va undan keyingi eng achinarlisi qarangki, ular tahsil olayotgan, aynan Matluba Muhammedova tahsil olayotgan o'zbek ishchi yoshlar o'sha bilim yurti ham, ya'ni yopib tashlangan. Matluba Moskvada qolib, musiqa bilim yurtiga o'qishga kiradi. Ammo ko'p o'tmay Toshkentga qaytadi va shu yillari Leningraddagi Politexnika institutida ta'lim olib qaytgan Vosiq Muhammedovga turmushga chiqadi. Ularning to'yi 1933-yil Toshkentda bo'lgan. Vosiq Muhammedov ham o'sha yoshlar qatorida ko'makchi tashkilotchilaridan Leningraddagi arxitektura institutini tugatgan yigit, hozirgi Alisher Navoiy opera balet teatrining tarixini chizgan, juda ko'plab o'sha komissiya rahbari sifatida ko'plab qurilishlarga rahbarlik qilgan o'z davrining yetuk yigitlaridan bo'lgan. Vosiq Muhammedov ham o'sha paytda o'sha aksil inqilobchi millat sifatida qatag'on qurboniga aylangan shaxslardan va uning natijasida mana uni turmush o'rtog'i endi Matluba Muhammedova ham ta'qibga olindi va natijada 1938-yil 17-yanvarda o'sha O'zbekiston SSR jinoyat kodeksining 66-moddasi 1-bandiga ko'ra unga o'sha qaror chiqarildi. Ana shu qaror hujjatlarini o'qir ekanmiz, u qaror hujjatlarida qayd etilishicha Matluba Muhammedova 2-kurs o'sha tibbiyot oliygohida tahsil olayotgan talaba ekanligi yoki bo'lmasa o'sha ayni paytda o'sha Toshkent shahridagi 1-may ko'chasi 80-uchinchi uyda istiqomat qilayotganligi qayd etilgan. Demak, u Toshkentga qaytib kelgandan keyin ham o'qishni tashlab yuborgan yo'q. Ya'ni o'sha ilmini rivojlantirish maqsadida yoki bo'lmasa o'sha elga, xalqqa xizmat qilish maqsadida tibbiyot oliygohiga o'qishga kirganligini bilishimiz mumkin. 1937-yil dekabrda umr yo'ldoshi Vosiq Muhammedov millatchilikda ayblanib qamoqqa olinadi. Uyi tintuv qilinib, Matlubaning o'zi ham sarson sargardon bo'ladi. 1937-yil oxiri 1938-yil boshlarida o'zi ham hibsga olinadi. O'zbekiston Ichki ishlar xalq komissarligining 1938-yil 17-yanvarda Matluba Muhammedovani qamoqqa olish haqida chiqargan qaroriga qaraganda, u shu vaqtda Toshkent davlat tibbiyot institutining 2-bosqichida o'qigan. Uning qamoqqa olinishiga asos bo'lgan aybnomada aytilishicha, go'yo u hozir hibsda bo'lgan Germaniyaning ayg'oqchisi Sattor Jabbor, aksil inqilobiy millatchilardan Cho'lpon va Muhammedovlar bilan yaqin munosabatda bo'lgan va aksil inqilobiy she'rlar bitib, uni yashirin yo'llar bilan tarqatib kelgan va o'ziga yaqin bo'lgan sovet xodimlari o'rtasida aksil inqilobiy targ'ibot tashviqot ishlarini olib borgan. Shu o'rinda yana menda bir og'riqli bir mulohaza borki, Matluba Muhammedova Cho'lponni ko'rgan.
onun şiirleri asosida milli mentaliteti, milli tefekkürü uyg'ongan shaxs hisoblanadi. Va shu bilan birga u Cho'lpondan tashqari Moskvada o'qish davomida Shokir Sulaymon o'zbek ziyolilaridan, Shokirjon Rahimiy, Ashurali Zohiriy va yana boshqa ko'plab yuzlab o'zbek ziyolilarini ko'rgan shaxs hisoblanadi. E'tibor bering, u 1998-yilda vafot etgan. Lekin o'sha davr ziyolilari ming afsuski shu shaxslar haqidagi Matluba Muhammedovani xotiralarini afsuski to'laqonli shaklda bir yozib olmagan. Agar Matluba Muhammedovani o'sha paytdagi bir xotiralarini Moskvada xotiralarini yozib olganda ehtimol biz ko'proq bir o'sha 20-asr boshlaridagi o'zbek ziyolilari to'g'risida ko'proq ma'lumotga ega bo'lgan bo'lardik. Masalan, Cho'lponni Moskvada kechirgan yillari haqida bizda hech vaqo yo'q bugun. Agar Matluba Muhammedovani o'sha mustaqillik boshlaridagi o'zbek ziyolilar ozgina bir hafsala qilib qaysidir ma'noda jur'at qilib o'sha bir shaxsni Matluba opani oldiga borib shu xotiralarni yozib olganida men o'ylaymanki bugun biz Cho'lpon haqida, Shokir Sulaymon haqida, umuman Moskvada tahsil olgan Botu kabi boshqa bir qator ziyolilarni xorijda kechirgan hayot va faoliyati haqida bugun juda to'laqonli ehtimol bir juda muhim bo'lgan ma'lumotlarga ega bo'lgan bo'lardik deb hisoblayman. Lekin Matluba Muhammedova so'roqning birinchi kunlardanoq o'ziga qo'yilgan ayblarning mutlaqo asossizligini aytadi. Jumladan 1938-yil 19-yanvarda, ya'ni hibsga olinganining 3-kuni bo'lgan dastlabki so'roq vaqtida tergovchi Matlubadan qamoqdagi eri Vosiq Muhammedovning xalq dushmani sifatidagi faoliyati haqida ko'rsatma berishni talab qiladi. O esa mazkur aybning tamomila asossizligini aytib shunday deydi. Vosiq Muhammedovning hech qanday aksil inqilobiy faoliyati menga ma'lum emas. Men ham hech qanday aksil shuroviy faoliyat olib bormaganman. Oradan bir oydan ko'proq vaqt o'tgach, aniqrog'i 1938-yil 21-fevral kuni yana tergovga chaqiriladi. Tergovchi bu safar Matlubaning ayblari haqida ko'rsatma olish uchun uni uzoq dag'dag'ali savollarga tutadi. Uni Moskvadagi o'qishi paytida yozgan she'rlardan tortib, eri Vosiq Muhammedov va opasi Mahbubaning Germaniyada o'qigan umr yo'ldoshi Sattor Jabborning aksil shuroviy millatchilik faoliyatlari uchun qamaganliklari-yu Matlubaning ushbu kishilar bilan yaqin munosabatda bo'lganini yuziga solib, undan o'z aybini bo'yniga olishni talab etadilar. Endi o'sha arxiv hujjatlarini o'rganadigan bo'lsa, juda ham ko'plab o'sha asarlari yoki bo'lmasa qatag'on qurbonlari xotirasi, o'sha yozgan xotiralarini o'rganadigan bo'lsak, ularni aksar qismini ko'pchiligi aziyat chekkanlari ayolligini guvohi bo'lyapmiz. Xo'p, Matluba Muhammedova ham yoki bo'lmasa Mahbuba Muhammedova ham ana shu qatag'on qurboni bo'lgan ayollar sirasiga kiritiladi. Uning javoblarini esa tergovchilar o'z manfaatlaridan kelib chiqib o'zgartiradilar. Bu ham kamdek ayni paytda tergovchilar Matlubaning qamoqdagi eri Vosiq Muhammedovdan ham uning ishchilar fakultetidagi g'oyaviy zararli faoliyatiga oid qo'shimcha ayblov ko'rsatmasini olishga harakat qiladilar. Tergovchilar tomonidan turli yo'llar bilan qo'lga kiritilgan axborot orasida yana bir ma'lumot bo'lib, unga ko'ra Moskvadalik paytida Mahbuba va Matluba ismli ikki talaba qiz Italiya elchixonasiga borib xorijiy pasport olishga erishgan. Ular go'yo Italiyaga shikoyat yozishib, unda Sovet hukumatini turli millatlarga mansub yoshlarni ezib, mustamlakachilik siyosatini yurgizishda ayblashgan ekan. O'zini aybsizligini isbotlagan, garchi o'sha Komsomolskaya pravda gazetasida Mahbuba Muhammedovaga qarshi katta maqola chiqib, uni sharmanda qilib, o'qishdan haydashiga qaramay u bir paytda bobojon bilan to'g'ri, ya'ni Xiva xoni, so'nggi Xiva xoni Asfandiyor xonning o'g'li bobojon ikkalasi adolatsizlik bo'lgan paytda Italiya elchixonasiga boradi va fuqarolik talab qiladi. Shundan keyin tergov ishlarini zudlik bilan to'xtatib, uni Moskvadagi o'sha musiqa bilim yurtida o'qishiga ruxsat beradi. Matluba Muhammedova ustidan bo'lgan bunday uydirma gaplardan so'ng
1938-yil 17-may kuni Toshkent viloyati sudi kollegiyasi majlisida uning jinoiy ishi ko'rib chiqiladi. Mazkur sud majlisining bayonnomasida yozilishicha, sudlanuvchi Muhammedova o'z aybini qismangina tan olib, boshqa ayblar tergovchilarning to'qimasi ekanligini aytgan. Jumladan u shunday deydi: "Men talabalar orasida hech qachon sovetlarga qarshi ruhda targ'ibot olib bormaganman. Men rus qizlari bilan hamisha do'st inoq bo'lganman. Ular mening og'zimdan hech qachon aksil inqilobiy so'zlarni eshitishmagan." 1937-yili akam ham qamoqqa olindi. U o'sha vaqtlarda qurilish institutining talabasi edi. She'rim bo'lsa, bor yo'g'i 4 satrdangina iborat bo'lib, unda men dugonamning eri hibsga olinishi nohaq bo'lgani, uning halol kishi va partiya a'zosi bo'lib hech qanday aybi yo'qligi haqida so'zlaganman xolos. Lekin she'rimning mazmuni keyinchalik qarorda tergovchilar tomonidan o'zgartirib yuborilgan. Men o'zimning aybimni faqat she'r yozganligimda deb hisoblayman. Suddan yoshligimni hisobga olib, jazo chorasini yengillatishlarni so'rayman. Albatta, Matluba Muhammedova ham mana shu qatag'on siyosatiga tortilgan holda o'sha 10 yil mobaynida mehnat tuzatish lageriga hukm qilindi va o'sha yerdagi og'ir bir hayotni boshdan kechirdi. Mana shu o'rinda yana bitta alohida bir nuqta borki, xo'sh, Matluba Muhammedovani o'sha qatag'on etilishiga bor yo'q o'sha hujjatlarda keltirgandek bir to'r qator bir she'rni yozgani sabab bo'ldi. Men o'ylaymanki, aslida uni qatag'on etilishini ortida juda katta bir g'oyaviy nuqtai nazardan sovet hukumati tomonidan o'zbek xalqiga berilgan bir signal bor edi. Bu signal shundan iborat ediki, biz o'zimizning mana shu manfur bir siyosatimiz uchun biz na bir erkak, na bir ayolni, hatto bir na bolalarni ayaymiz degan bir muhim signalni berish edi va mana shu narsa o'zbek xalqining qalbida qaysidir ma'noda bir katta bir qo'rqinchni solishi kerak edi. Sud hay'ati a'zolari ayblanuvchi Matluba Muhammedovaning na samimiy javoblarini, na soddadillik bilan aytgan iltijolarini va na yoshligini inobatga oldi. U 10 yil qamoq jazosiga hukm etildi va 5 yil saylash-saylanish huquqidan mahrum etildi. 1938-yil 17-yanvarda o'sha qamoqqa olingan bo'lsa, bir oy vaqtdan ko'proq vaqtdan keyin unga hukm chiqarildi, ya'ni ishlari ko'rib chiqilgandan keyin Sibirning o'sha Usolskiy lageriga 10 yil muddatga qamoq jazosi berildi. Ya'ni u qamoqqa yuborildi va bundan tashqari 5 yil o'sha siyosiy saylov huquqlaridan ham mahrum etilgan. Vosiq Muhammedov 38-yil qamoqqa olinib otib tashlangandan keyin Matluba Muhammedovani ham qamoqqa olishadi va bu o'sha Sibirda Usolskda 10 yil, balki o'sha endi farzand ko'rmagan u kishi, lekin shunga qaramay bir paytlar yozgan o'sha she'r uchun bo'lsa kerak 10 yilga Sibirga surgun qilgan. Shundan keyin Matluba Muhammedova jazo muddatini o'tash uchun uzoq Sibirning Usolskiy lageriga jo'natiladi. U yerda o'ziga o'xshagan ko'plab begunoh mahbuslar bilan birga qahraton qish kunlarida o'rmonda daraxt kesadi. Nazoratchilarning mahbuslarga nisbatan qo'pol muomalalari va haqoratlarini o'z boshidan kechiradi. Matluba ro'y bergan adolatsizliklarga chiday olmay, haqiqatni talab qilib, SSSR prokuraturasi va boshqa yuqori sud organlariga murojaat qila boshlaydi. Oradan 2 yilcha vaqt o'tgach, 1940-yil 26-fevral SSSR Oliy sudi jinoiy ishlar bo'yicha sud kollegiyasi majlisida Toshkent viloyati sudining 1938-yil 17-maydagi Matluba Muhammedovaning ishi yuzasidan chiqargan hukmi bekor qilinadi.
2 yıl o'sha Usolskiy lagerlarida Sibirda juda ham o'sha erkaklar bilan bir qatorda daraxt kesish ishlari bilan shug'ullanganligini ko'rishimiz mumkin. Yoki bularga o'sha mahbuslarga nisbatan juda ham ko'p haqoratlar bo'lganligi. Mana shu qiyinchiliklarga chidamasdan oxir-oqibatda 1940-yilda bu o'sha SSR prokuraturasi yoki bo'lmasa o'sha Oliy sud organlariga murojaat qilgan, ya'ni o'sha 1938-yil Toshkent viloyat sudida ko'rib chiqilgan Matlova Muhammedovaning ishini ko'rib chiqilish, qayta ko'rib chiqilishi bo'yicha. Keyin mana shu murojaatlardan keyin iltimoslardan so'ng Matlova Muhammedovaning ishi qayta ko'rib chiqilgan va u ozod etilgan. Ozod etilgandan keyin u Toshkent shahriga qaytib o'qishini davom ettirgan. Shu o'rinda mana shu bunday bir dahshatli fojialarni boshdan kechirgan Matlova Muhammedovani bir asl bir temir irodali bir metin irodali ayol sifatidagi bir nimasi ko'rinadi. Shaxsiyati namoyon bo'ladiki, u mana shu 10 yil mobaynida azob-uqubatdan ko'rib kelganiga qaramasdan keyinchalik kelib tibbiyot yo'nalishi bo'yicha o'qishni davom ettiradi. Va mana shu o'qishni tamomlab, tibbiyot akademiyasini tamomlab, keyinchalik vrach sifatida uzoq yillar yana xalqqa bir alohida o'zini bir xizmatini ko'rsatadi, odamlarning dardiga bir davo bo'ladi. Matluba Muhammedova bu paytda 40 yoshlar atrofida edi. Xo'sh, uning qamoqdan keyingi hayoti qanday kechdi dersiz? Bu haqdagi ma'lumot uning opasi Mahbuba Muhammedovaning o'g'li Mehnat faxriysi, texnika fanlari nomzodi Orxon Jabbordan olingan. Orxon Jabbor mana shu Matluba Muhammedovaning 10 yillik mana shu bir Sibir o'rmonlaridagi daraxt kesib, keyinchalik ozod etilgandan so'ng qaytib kelganligi to'g'risida bir o'zini bir xotiralarini keltiradi. Bu xotiralarda Orxon Jabbor aytadiki, shu Matluba Muhammedova qarindoshimiz qaytib kelgan paytda men 7-8 yashar bir o'zimni bir esini taniydigan bir bola edim. Mana shunda Matluba Muhammedovani men juda bir ozib, to'zib ketgan bir insonlikni bir shakl shamoil nuqtai nazardan bir nima deydi, ancha bir insonni bir tashqi ko'rinish nuqtai nazardan juda bir g'am tashvishga tushgan, ezilgan, bir xorlangan bir holatda ko'rdim. Lekin mana shu bilangina unga nisbatan bir ta'qiblar to'xtab qolmadi. Matluba Muhammedova Toshkent shahrida o'sha keyinchalik yashashga ham ruxsat berilmadi. Undan so'ng u keyinchalik Namanganda bir muddat faoliyat ko'rsatdi. Biz oyim bilan uni tez-tez Namanganga borib ko'rib turar edik, borib turar edik deb ta'kidlaydi. Endi mana shu Matluba Muhammedovaning keyingi taqdiri yoki keyingi qismati haqidagi ma'lumotlarni uni jiyani, ya'ni opasi Mahbuba Muhammedovaning o'g'li Orxon Jabborning xotiralaridan o'qishimiz mumkin. U xotiralarida shunday qayd etadi. Xolam o'sha Sibir o'sha Sibirdagi lagerdan o'tib qaytib kelganlardan keyin juda ham juda yomon ahvolda bo'lganligi, sog'liqlari ketganligi, hatto o'sha yerdan qaytib kelganda familiyasi Mahmudova bilan o'zgartirilganligini ham qayd etib o'tadi. Shundan keyin u o'qishlarini davom ettirgan, ya'ni oliygoh o'sha tibbiyot oliygohida o'qishini davom ettirib, oliygohda tamomlagan. Urushdan so'ng Varkutadagi qamoq lageridan akasi Fathulla Muhammedov ham qaytib keladi. Yuqorida aytganimizdek, u ham hibsga olinib, 10 yil qamoqqa hukm etilgan va o'sha yoqlarga surgun qilingan edi. Surgundan 10 yillik og'ir ish sharoiti va sovuq oqibatida og'ir xastalikka chalingan va buning ustiga uning Toshkentda yashashiga ruxsat berilmay ma'naviy ezilgan. Shundan so'ng o'z shahriga sig'may Namanganga ketib yashagan. Va yana bir e'tiborli jihati, uni keyingi hayoti Namangan viloyatida yashaganligini qayd etadi. Bunga sabab nima bo'lgan? Ya'ni o'sha oilada ya'ni Nur Muhammad dada Muhammedovning 3 qizi, 1 o'g'li bo'lgan. Ya'ni o'sha Mahbuba, Matluba hamda o'sha tog'asi Orxon Jabborning tog'asi Fathulla Muhammedovni ham aynan o'sha qatag'on qurbonlari sifatida
qamoqqa yuborilganligi, u ham qaytib kelgandan keyin Toshkent shahrida ularga yashash huquqi berilmagan. Shundan keyin u majbur bo'lganki, Namangan viloyatiga ko'chib ketib yashagan va u bilan birgalikda qamoqdan qaytib kelgan o'sha oliygohni bitirgan Matluva Muhammedova ham, ya'ni ukasi bilan birgalikda Namangan viloyatiga ketib birga nima deydi, yashagan va mehnat faoliyatini olib borgan. Stalin vafotidan keyingina bularga ruxsat bergan va bular Toshkent shahriga qaytib kelib, o'zini o'sha keksa ota-onasiga, undan keyin o'sha opasi Mahbuba Muhammedovaga, chunki Mahbuba Muhammedovaning ham turmush o'rtog'i qattiqqon qurboni bo'lgan, ular moddiy va ma'naviy tomondan juda ham qiynalishgan va mana shularga har tomonlama yordam bergan. Shunday qiyinchilik, og'ir kunlarni boshidan o'tkazib, u kishi hayotlik vaqtlarida O'zbekistonning mustaqillikka erishganini o'z ko'zlari bilan ko'radi. Xalqimizning sovet mustamlakachiligi zulmidan qutulgani uchun behad quvonib, mustaqillikning qadriga yetishga va uning barqarorligi yo'lida tinmay kurash olib borishga da'vat etadi. Matluba Muhammedovaga yuzlab, ehtimolki minglab O'zbek ziyolilariga nasib etmagan bir baxt nasib etganki, bu u O'zbekistonning mustaqilligini ko'ra olgan ayol edi. Ya'ni 1998-yilda vafot etdi. U O'zbekistonni mana shu mustaqilligini ko'rdi. 7 yil mobaynida mustaqil bir davlatni fuqaro sifatida yashashga muvaffaq bo'ldi. Va o'sha Urxon Jabor o'zini xotiralarida aytadiki, mana shu O'zbekiston mustaqil bo'lgandan so'ng bizga va yon atrofidagi shogirdlari, o'sha nevaralariga, nabiralariga, umuman qo'ni-qo'shnilariga aytadigan takror-takror aytadigan bir gapi bor ediki, mustaqillikni qadriga yetinglar. Mustaqillikni asrab avaylanglar va agar sizlar yana O'zbekistonni doimo mana shunday mustaqil turishini xohlaydigan bo'lsanglar, vatan uchun, yurt uchun doimo jon fido etadigan darajada bor kuchlaring bilan mehnat qilinglar deb ta'kidlagan edi. Va shu nuqtai nazardan Matluba Muhammedovani qaysidir ma'noda bir baxtli inson, baxtli bir yakun bilan o'zining hayotiga bir yakun yasaganligini bir aytishimiz mumkin. Bir so'z bilan aytganda Matluba Muhammedova asl bir o'zbek qizi sifatida, ziyolisi sifatida butun umr yurt va vatan ishqida yashadi. O'zining butun faoliyatini shu millatni taraqqiyotiga, shu millatni bir qaysidir ma'noda tibbiyot ilmini yuksaltirishiga sarfladi. Matluba Muhammedova 1998-yili Toshkentda olamdan ko'z yumadi.